shikastlangan sochlarmi? Chigallashgan, qurigan, kuchsiz, sinuvchan, gullagan soch uchlari. 5 muammo, 1 yechim. LSF to'liq tiklanish 5 formulasi. XS keratini bilan boyitilgan. Shikastlangan sochlarni intensiv tiklaydi. 100% ga. L'Oréal Parijdan LSF to'liq tiklanish 5 formulasi. Siz bunga loyiqsiz. Besh nafar qizimni qanday uzatdim? 500 yer bu ko'p emas, masalan. Bu faqatgina oilani kundalik yeb ichishiga yetadigandek tuyulyapti-da. Hozir aytishingiz bo'yicha 5 ta qizni uzatdim. Siz dehqonchilik qilmoqchimisiz? Birinchi yerni seving, o'shanga mehr bering. O'zida 5 sotug bo'ladim, 10 sotug bo'ladim. Yeri bor odam o'zini boy sifatida his qilish kerak-da. Yeringiz bormi? Ozgina narsa ekib qo'ying. Trillionlab pul ajratilyapti. Eng unumdor yerlardan dehqon xo'jaligi 30 yilga muddatga ijaraga berilmoqda. Trillion unga ajratdik, milliard unga ajratdik. Qaysi dehqonga berdik? Shu muammolar bor ekan. Kimga sotaman, nima ekaman, uni kim oladi mendan? Insoniyatni dangasa bo'lmasligi uchun men buni berib qo'ygan. Kallani ishlatish kerak, ozgina mehnat qilish kerak. Assalomu alaykum. Yangi hayot ijtimoiy siyosiy talk show efirda. 5 nafar qizimni qanday uzatdim? Bugun shu haqida gaplashamiz. Biz boshladik. Bugun ko'rsatuvimizning mavzusi ajoyib. E'zoz aka, boshqa ko'rsatuvlardan juda ham farq qiladi. Shu 5 ta qizimni qanday uzatdim? Mana shu savolga bugun javob toparmikimiz? Albatta topsak kerak. Bugungi ko'rsatuvning mavzusi menga ham begona emas, sababi menda 3 nafar qizim bor. Lekin hali uzatganingiz yo'q. Hali uzatganim yo'q. Demak, men uchun ham bugun master-klass o'tkaziladi desam mubolag'a bo'lmaydi, sababi bugun aynan o'z hayot yo'llarida mana shunday bir ulkan zafarlarga erishgan insonlar shubhasiz bugun ko'rsatuvimiz mehmonlari bo'lishadi va ularni eng qadrli va eng qimmatli maslahatlarini birgalikda olamiz. Demak, bugun ko'rsatuvimiz zo'r bo'lishini kafolatlaymiz. Albatta, hozir mana qizlarini uzatmoqchi bo'lgan oila va kelar bizni kuzatyapti. Ularga qiziq tuyulgan bo'lsa kerak mavzu, chunki bitta inson bitta qizini uzatganda bir oila unga 40 yil tegmadi. To'y qilganga 40 yil tegmadi. Endi 5 ta qizini uzatganga nima deyish mumkin buni bilmaymiz. Shunaqa bo'ladi. Qanday qilib uzatganlar va bu haqda menimcha o'zlaridan bilganimiz ma'qul. Zangiotalik mehnatkash ayol marhamat ularni studiyamizga taklif etamiz. Ozoda Fozilova, marhamat. Xush kelibsiz Ozoda opa studiyamizga. O'zingiz qizlardeksiz. Qanday qilib shu 5 ta qizlari bor ekan bu ayolni deb o'tiribman-da. Yo, endi 5 ta qiz. Albatta, 5 ta qizni bergan, yaratgan, bularga bir o'g'lan bergan. Hammasi bo'lib 6 nafar farzandlari bor, to'g'rimi? 6 nafar farzandni onasi yoshgina bo'lib o'tiribsiz. Ko'z tegmasin. Bilasizmi, bugun ko'rsatuvimizning mavzusini 5 nafar qizni qanday uzatgan deb nomlaganimiz bejiz emas, sababi xalqimizda shunday qo'rquv bor-da, ya'ni qiz bolani yumushi, qiz bolani tashvishi, qiz bolani to'yidagi xarajatlar, sarpo, barcha narsalar juda ham qimmat, ko'p bo'ladi-da, uni masalan vaqti kelgan paytda erkak kishi ham evlashi qiyin bo'ladi degan nazarlar bor. Shuning uchun ham sizni bugun biz mehmon sifatida, ya'ni o'rnak sifatida taklif etdik. Nega? Bugun yurtimizda yaratilayotgan aynan qulayliklar, to'ylarni ixchamlashtirish, barcha-barchasi qilinyapti, lekin shu o'rinda aynan ayol kishiga ham ko'p narsa bog'liq bo'ladi. Men o'ylayapmanki, shu 5 ta qizni bir kunda to'y qilib uzatib yuborgan. Yo'q, uni yoshida farq bo'lsa kerak. Ha, Ozoda opa, keling, o'zingiz haqingizda birinchi qisqacha gapirib bering. Tadbirkorman, o'zim uyimda tomorqam bor. 5 sotuvdi, shuni foydalanaman. Issiqxonada 5 qiz, bitta o'g'lim bor. Allohga shukr. 6 ta farzandim bor. Turmush o'rtog'ingizchi? O'zani his qilaman, nima yotuvdim. To'kurgandi. Tasodif to'kurgan, tibbiyotda olganmiz o'shanda. Mana bel 12 yil bo'ladi, 14-avgust 12 yil bo'ladi. Farzandlaringiz necha yosh qolgan? Unda bitta qizimizni uzatdim. Shu yerda o'tiribdi, mana qizim, katta qizim. Shu qizimni uzatdim. Bitta nevaram bor edi. 5 ta bolam bilan qolganman. Men hech qayerda ishlamaganman. Uyimiz asosiy boquvchingiz demak, boquvchingiz bo'lgan ekanlar-da. Ha, qo'shimcha daromad qilib, anaqa olganlar, ishxona olganlar-da. O'sha yerda yana tasodimi bilmayman, o'sha yerda to'kurgandek. Sizning holatingizni tasavvur qilishimiz juda ham qiyin, chunki 6 ta farzand bilan yolg'iz qolgansiz o'sha paytda, ishsizsiz, suyangan tog'ingizni yo'qotgansiz, boquvchingizni yo'qotgansiz. Qanday holatga tushgansiz va qanday qilib kuch topgansiz o'zingizda o'sha bolalaringizni oyoqqa turg'izishga, o'zingizni oyoqqa turg'izish uchun? Uni gapirish juda qiyin. Masalan, yoningizdagi yaqin sirdoshingiz, umr yo'ldoshingiz, bolalaringiz otasi, mehribon de kulib turgan chiqib ketgan odam ertasi kuni o'lik holda kelsa, tasavvur qila olmaysiz.
Men 2 yil bu anaqa holatdan chiqa olmadim. Mani yaqinlarim juda yaqin insoningiz yaxshi bo'lsa, yoningizdagilar yaxshi bo'lsa-chi, motivatsiya bo'ladi sizga. Yasha. Kurash, yasha, o'zing uchun harakat qil. Anu manu deb. Men rahmat yaqinlarimga, mani katta qaynagachim. Opamni, yaqinlarim, qaynilarim shunaqa yonimda yerkadosh bo'ldi-da. Siz farzandlaringizga ko'z yoshingizni ko'rsatishingiz kerak emas, ularga kuchli ayoldek ko'rinishingiz kerak bo'lgan payt bo'lganda. Shu holatda bo'lgan. Eng kichkina farzandingiz necha yoshida? Hozir. Maktabga chiqmagan edi o'g'lim. O'g'lim adasim o'tganini bilmagandi. Insoni ketidan o'lgandan keyin albatta o'lish kerak emas. Yoningizda shuncha farzand. Bir kun yashaysiz, bitta noyisiz. Ertaga yana bitta noyisiz. Ertaga yana bittasini qo'liga qaram bo'lasiz. Inisiga yana qaram bo'lasiz. O'zingiz uchun yashashingiz kerak. Farzandlaringizga nima deysiz? Ular sizga, siz ularga qarab tursangiz-da, siz yig'lab tursangiz, ular sizdan qanaqa kuch oladi? Men o'shani so'z berdim. Men umuman yig'lamayman bolalarim oldida. Umuman men kuchli bo'lishim kerak. Agrotlarimda ekinlar yo'q edi. Men dehqonchilikni yaxshi ko'rganim uchun ada paytda ham dehqonchilik qilardik. O'zimga o'zim so'z berdim. Ekinlarni ekdim. Allohga shukr. Shuni orqasidan kam bo'yotganim yo'q. O'sha ekinlarni ekdim dedingiz, hovlidagi 5 sotuv joyda, o'sha hozirgi o'sha issiqxona qurilgan joyda boshladingizmi ishni? Albatta, o'sha yerda ekardim. Nima ekardingiz? O'shanda salat ekkanman, oq salat ekkanman-da. Daromad qilishingizga ko'zingiz yetganmi? 5 ta bolangizni boqishga, endi bitta qizingizni uzatgan ekansiz, ko'zingiz yetganmi? Juda qimmat narsa emas-ku masalan. O'shada shunday. Uzr, sabr kerak. Sabr. Bitta noningizni halollab, mazza qiling. Sog'misiz? Og'zingizdan mana shu tomog'ingizdan luqum halol. Shunaqa o'tibdimi? Dunyoda eng chiroyli insonsiz, eng chiroyli baxtli odamsiz. Bolalaringiz sog'-salomatmi? Hech narsa kerak emas. Davlat o'tkinchi. O'zi hozir sizni ko'rgan odam boshidan shuncha savdolar o'tdi deb o'ylamaydi, chunki gurkirab turibsiz, juda ham chiroylisiz, ko'rinishingiz ham chiroyli, gaplaringiz ham chiroyli, hattoki bizga pozitiv energiyangiz ham sezilib turibdi mana. To'g'rimi? Ekspertlarimizdan buni tasdiqlashlari mumkin. Farzandlaringizni o'qitdingizmi? O'zlari orzu qilgan kasb egasi bo'lib bugun yetishyaptimi? Albatta, o'qitdim. Meditsina sohada ishlashadi, 4 ta qizim ishlashadi. Allohga shukr. Hozir 5 ta qudamdan bor. Qudalarim bir-biridan a'lo, kuyovlarim bir-biridan a'lo. Hammasini hurmat qilaman, men ta'zim qilaman qudalarimga, qarindosh urug'larimga. Ozoda opa, 5 ta qizni uzatish bugungi zamonda o'zi emas, sarpo deganlaridek. O'g'il uylagandan ko'ra qiz chiqarish qiyin deyishadi endi boshdan o'tkazganlarda. Nima yordam bergan sizga? Nahotki hozir mana bizni tomoshabinlarim o'ylashayotgandir. Shu 5 sotuq tomorqasi orqali shuncha farzandini turmushga uzatgan bo'lsa degan savol tug'ilyapti-da. Inson nimadan qo'rqish kerak? Inson umuman hech narsadan qo'rqish kerak emas. Birinchi ishini sevish kerak. Oddiy misol. Siz dehqonchilik qilmoqchimisiz? Birinchi yerni seving. Yerni seving, o'shanga mehr bering, siz olaverasiz. Salat bargi bilan boshlagan ekanlar. Salat bargini ekdim, masalan-da yengilga chiqadi, daromadi yaxshi bo'ladi. Aha. Undan keyin yana ekasiz. Bu to'xtovsiz. Masalan, salat bargini yig'ib olgandan keyin unga pomidor masalan nimasi, urug'ini ekiladi, to'g'rimi? Ko'chatini. Mani yerim dam olmaydi. Masalan, issiqxonam dam olmaydi. Yo'q, dam olmaydi. Yo'q, dam olmaydi. Qishin yozni ekaman. U ham yer ham aytganda shu 5 ta qiz chiqarishim kerak, keyin dam olaman, deb. Shunaqa. Agar sir bo'lmasa, mana masalan, aytaylik, o'sha salat bargidan deymizmi yoki pomidordanmi, daromad qanday? Masalan, 5 sotuv yer bu ko'p emas. Masalan, mani nazrimda bu faqatgina oilani kundalik yeb ichishiga va qandaydir ma'noda kuzga yo'q, qishga zaxiraga yetadigandek tuyulyapti-da. Lekin siz hozir aytishingiz bo'yicha 5 ta qizni uzatish. Men nimaga buni so'rayotgan ham bejiz emas, 3 ta qizim bor dedim. Agar haqiqatan yaxshi ish bo'ladigan bo'lsa, men ham yer olaman, deb. Bo'ldi. O'rgatasiz. Qo'shni bo'lamiz. Siz 1 yilda nechta hosil olasiz? Hozir dam olmaydi deyapsiz-da, men yerga rahmim kelib ketyapti. 3 marta, 4 marta. Salat bargi ekaman, undan keyin bolgarskiy ekaman, undan keyin bodring ekaman, undan keyin yana salat ekaman. Hozir shu yerda o'zingiz ishlaysizmi? O'zim ishlayman, o'g'lim. O'xshamaydi-ku? Men dehqon ayollarni boshqacha tasavvur qilganman-da. Yerni jigarini sug'urib oladigan kuchli bir gavdali odam keladi. Bellaringizga bel bog'lab qadab kirib kelasiz, o'ylasam nozik nihol bir ayol kirib kelyaptilar, salonda ishlaydiganga o'xshab. Ayo, endi inson o'zini yaxshi ko'rish kerak. Demak, Ozoda opa, mana sizni so'zlaringizdan kelib chiqib, tomorqa orqali bemalol inson daromadini oshirishi,
va qizlarini uzatishi mumkin ekan. Birlashgan Millatlar tashkilotining oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkiloti ta'kidlashicha, qishloq xo'jaligida innovatsion texnologiyalar va dehqonchilik usullarini tatbiq etish aholi daromadini oshiradi ekan. Biz mana bugungi kunda buni isbotini o'zimiz yaqqol ko'rsatuvimizda ko'ryapmiz va bundan tashqari nimuchun innovatsion texnologiyalarni joriy etishni ular aytishyapti. Sababi iqlim o'zgaryapti. Bundan tashqari resurslar kamayib ketyapti. Masalan, suv resursini oladigan bo'lsak, avval bemalol sug'orib, hozir ekinlarni sug'orishgan bo'lsa, bugungi kunda yomg'irlatib, tomchilatib sug'orish kabi texnologiyalarni joriy etilishi ham birinchidan bu suvlarni iqtisod qilish, tejash va ikkinchidan esa hosildorlikni ko'paytirishga sababchi bo'lyapti. Albatta, juda ham to'g'ri aytdingiz. Bizda ekspertimiz borlar, aynan o'simlik dunyosi genetikasi bilan shug'ullanuvchi. Biz iste'molimizga yaroqli bo'lgan barcha mahsulotlarni aynan bizga moslashtirish, aynan innovatsion yondashuvlar jarayoni qanday ketyapti? Biz hozir 21 asrda yashayotganimizga qaramay, biotexnologiya asrida yashayotganimizga qaramay, hali ham bizni o'sha genetik resurslarga murojaat qilinadi. Hali beri bizni kompyuterda, printerda o'tirib, bo'yi bunaqa bo'lsin, suv ichmasin, tezroq pishib yetilsin degan narsani chiqara olmaymiz-da. Endi analitik seleksiya yo'li bilan o'sha yig'ib kelingan germoplazma namunalaridan foydalangan holda, genidan foydalangan holda o'zimizni mintaqaga mos bo'lgan navlarni yetishtirishimiz kerak. Endi bizda muammoli kam emas. Hozirgi kunda ayniqsa o'sha iqlim o'zgarish sharoitida, suv tanqisligi sharoitida ko'pchilik mintaqalarimizda tuproq sho'rlanishi muammosi bor. Mana shu muammolardan kelib chiqqan holda har bir viloyatda o'ziga mos bo'lgan ekin turlarini tanlashimiz kerak, navlarni tanlashimiz kerak, o'shandan kelib chiqqan holda ishlab chiqarishni optimallashtirishimiz kerak. Menimcha bu jarayon hozir yo'lga qo'yilgan, hozir qilinyapti. Chunki siz tanlashimiz kerak, qilishimiz kerak deganda bu yaqin kelajak sifatida qaralyapti-da, lekin bugun menimcha bu ish qilinyapti. Albatta qilinyapti. Albatta hududni o'zini sharoitiga moslashilgan holatda, demak bu hududda mana shu o'simlikni yetishtirish, bu hududda esa mana shuni yetishtirish degan tavsiyalar berilmoqda, to'g'rimi? Albatta. Misol uchun Xorazm viloyatida qovuni juda ham shirin. Mana misol uchun Sayxunobod misolida yetishdi, butun bitta mahalla pomidor ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Bu ijobiy tomoni marketing va menejment nuqtai nazaridan optimallashtirilgan ishlab chiqarish. Anaqasi samaradorligi yuqori bo'ladi. Bo'lmaydi. Bu narsa oldin bizda muammo bo'lardi. Misol uchun piyoz yetishtiradigan fermer bo'lsa yoki sabzi yetishtiradigan fermer bo'lsa, mahsulotni yetishtirib bo'lar edi, lekin sota olmas edi. Ishlab chiqarish xarajatlari o'sha real vaqtdagi narxdan baland bo'ldi. Baland sota olmasdi. Klasterli tizimi yo'lga qo'yildi. Hozir tomorqachilik tizimi. O'sha tomorqachilik haqida savol bermoqchi edim. Hozir davlatimiz tomonidan har bir sohaga kerakli mablag'lar ajratilyapti, ularni rivojlantirish uchun. Shu jihatdan tomorqachilikka ham yaxshigina mablag' ajratilgan. Masalan, Sayxunobod tajribasi yoki boshqa viloyatlardagi tajribalar va o'zini bugun ajratilayotgan mablag'lar oqlayaptimi? Bizadagi hozir tomorqa yer egalarimizning soni 5 milliondan oshgan. Bu ko'rsatuvdan keyin yana oshadi. Yana oshadi. Men 5 sotuvdan 10 tonna olish mumkin deganlari juda ham hali ham aynamadi. U 5 sotuvdan 10 tonna olish mashina sotib oldim. U ish narsa emas. Oddiygina sharoitda olish mumkin. Keyingisi 90 mingdan oshiq fermerimiz bor. 700 mingdan oshiq dehqon xo'jaliklarimiz bor. Tomorqa maydonlaridagi mavjud yer maydonlari 500 ming gektardan oshig'i tashkil qiladi. Umumiy hisobdami yoki aynan ishlatilayotgani? Yo'q, umumiy hisobda 500 ming gektar faqat tomorqaning o'zida. Xo'p, shundan maqsadli ishlatilayotgan. 260 ming gektari bu nimada? Dehqon xo'jaliklarida. Mana oddiy, mana Ozod opa namunalari boshlanishdan har safar ta'kidlab aytgan masalasi qo'rqmaslik kerak degan masalani aytdi. Birinchi navbatda o'zida 5 sotiq bo'ladimi, 10 sotiq bo'ladimi, yarim gektar bo'ladimi, qancha bo'lishidan qat'iy nazar tomorqasi bor odam, yeri bor odam o'zini boy sifatida his qilish kerak-da. Endi bu boyligini ishlata olish kerak. Qo'rqmaslik nimaga? Uni qayerdan suvini olaman, ekinni ko'kartira olamanmi, yo'qmi, uni sota olamanmi, yo'qmi degan muammolarni o'ylashga umuman hojat qolmadi hozir. Nima ma'noda? Birinchidan, agar mahsulotingizni yetishtirsangiz, xaridorlarning o'zi kelaveradi. Faqat sizdan talab qilinadigan narsa mahsulotni sifatli, chiroyli yetkazishda. Tushunarli. Bugungi kunda aynan mana shu sohaga kirgizilayotgan investitsiyalar deymizmi, davlat tomonidan ajratilayotgan savol shunday bo'ldiki, ajratilayotgan mablag'lar qay darajada bugun bu jarayonni o'zgartira oldi va bugun nimalar o'zgardi? Alohida tomorqachilik yo'nalishida fond tashkil qilingan. Bu fond tomonidan har yili milliardlab pul ajratiladi. Masalan, o'tgan yilning o'zida u 1 trillionga yaqin, undan oldingi yili ham shuncha, bu yil ham juda katta miqdorda oilaviy tadbirkorlik yo'nalishida ham bu katta trillionlab pullar ajratiladi.
yapti. Bu pullar, masalan, bizda tomorqachilik deganda faqat bizni ko'chat urug'i tushunishimiz kerak emas. U yerda issiq xona qilish masalasini. U yerda u xonadonida uni konserva qilib qayta ishlash masalasini. Bu ham tadbirkorlik hisoblanadi. Bu ham tomorqada qilinadigan mehnat hisoblanadi. Daromadni manbai hisoblanadi. Bu yo'nalishni ham hisoblashimiz kerak. Birgina 2024 yilda o'zida aynan oilada tadbirkorlik qilish uchun 41 trillion so'm pul ajratilyapti. 41 trillion so'm. Har yili oilaviy tadbirkorlik uchun 10 trillion so'mdan pul ajratilardi. Aynan tomorqa uchun 1 trillion so'mga yaqin mablag' sarflanardi. Bu effektini beryapti. Endi bu hamma joyi qamrab olyaptimi, yo'qmi degan savol bor. Hamma joyi qamrab ololmayapti. Sababi nimada? Boyagi qo'rquv bor bizda. Birinchidan, tomorqa egasiga borasiz, tomorqadan foydalaninglar degan tavsiyani bersangiz, menga suv yo'q, menda suv yo'q deydi. Suv bilan sug'orish tizimi. Mana yuqorida ekspertimiz aytdilar, sho'rlanish bilan bog'liq bo'lgan masala, yoki bo'lmasa havoni isib ketishi. Keyin eng oxirgi bizdagi sabab asos bu sotishda men qanaqa sotaman, kim oladi mendan buni? Shuncha rasxod qilaman, shuncha pul qilaman, shuncha kredit olaman-da, buni kimga sotaman degan savol bor. Bu haqiqatan bu inson faktori demoqchisiz-da? Inson faktori birinchi jihatdan, ikkinchi jihatdan tizimli muammo ham bor bu yerda. Tushunarli. Ozoda opa, men sizga savol bermoqchi edim. Mana shuncha muammolar bor ekan. Sizda ham bo'lganmi shu kimga sotaman, nima ekaman, uni kim oladi mendan degan qo'rquv bo'lganmi? Yo'q, bularda boshqa yo'l yo'q bo'lgan. Faqatgina shu tomorqa orqali oilangizni boqishingiz mumkinligini bilgansiz, to'g'rimi? Bilganman. Masalan, inson qo'rqdimi, hech narsa qila olmaydi, qo'rqish kerak emas. Men shuni ekaman. Aha. O'sha narsangizni sifatli qilib bersangiz, siz hech narsadan qo'rqmaysiz. Lekin sifatli qilib berishni ham o'zida mehnat yotibdi. Mana Rixsvoy aka, Rixsvoy Ali, bizni sevgan aktyorimiz o'tiribdi, ruxsat bersangiz. Rixsvoy aka, sizning yoshingiz buddagilardan sal nimaroqda, ulug'roq. Yoshroq. Xo'p. Hurmatliroq. Odam bor. Bularni ko'rib, men O'zbekistonda namunali ayol, o'zbek ayol borligidan xursand bo'lib ketaman. Yonlariga o'tirsam maylimi? O'tiring. Ijozat berasizlarmi? Ya, sog' bo'ling. Ro'zingiz bilan. Ehtiyot bo'ling. Bu yerga o'tiring. Beshta qiz uzatibsiz, qoyil qoldim. Gap bo'lishi mumkin emas. Men bir narsaga qoyil qolganman. Hozir bularni gaplarga ham savolim juda ham ko'payib ketdi sizga. Ayniqsa hozir kitobiy gaplar ko'payib ketdi. Hayotiy gapdan gaplashamiz. Ye? Hayotiy gaplarga. Qarang, besh sotuvdan yerni o'zingiz yetishtirganingizga men tasanno demoqchiman. Qo'lingiz loyga urib turib, pochanganlab ketmoq ushlagan qo'llarni ko'ray dedim. Hayotim, ana bu dehqonning qo'llari. Odamzod, odamzod. Qo'linglarni ayamanglar, o'zinglarni ayamanglar. Yashash uchun kurash. Yeringiz bormi? Ozgina narsa ekib qo'ying. Hozirgi qiz uzatyapsizlar. Kelin bo'lib borishi bilan kir mashina qatta deydi. Kir yuvadigan mashinam qani deydi. Odamlar yer titkilab, yer changallab, o'sha ko'klarni yetishtiryapti. Pomidor ekyapti, kartoshka ekyapti. Bular hozir aytyaptilar, trillion unga ajratdik, trillion bunga ajratdik, milliard bunga ajratdik. Qaysi dehqonga berdingiz? Jon kuydirib gapirishlarini qarang, bular ham otalar. Qaysi dehqon olib ekdi? Siz o'zingiz beshlik bilan to'xtang. O'q aruv bilan beshlikni bilasizmi? Ko'tarib chop bo'ldi. Siz qayerdan bilasiz? A? Siz qayerdan bilasiz? Siz ham dehqonchilik bilan aloqa yo'q. Men aktyorman, o'sha dehqonning ham rolini o'ynaganman. Ha. Kerak paytda katta ketmonni berishgan, qovoq chopiqqa shunda tevini ochasiz, bir hovuch litrini tashlaysiz. Bitta qovoq o'zidan o'zi bo'lmaydi, qovoqni o'zidan o'zi bo'lmaydi. Tarvuzi ham o'zidan o'zi bo'lmaydi. Uni pishtasi bor. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda degan narsa bor, eshiting. Pishta degan narsasi bor. Mamki ekaningizdagi mamta 2 metr, 3 metr yoki 5 metr pishta qoldirasiz. Bu narsa sekin palay cho'zib o'shga qovoq soladi. Savolingizga bu kishi yigit javob beradi. Eshiting. Hozir hozir oxirgicha gapirib olay. Gapirasizlar, to'lqinlarni. Sizlar gapirgan men tashib gapiryaptilar. To'g'rimi? Mana o'zbek ayoli. Menga ish yo'q. Menga anaqa beringlar. Menga uy beringlar, men ajrashganman, menga mashina beringlar, menga ish beringlar, men o'qiganman. Ye, 7 ta bolani qanaqa boqadi u? Boqdi-ku onalarimiz. O'sha paytda qarang, urush paytida qarang, qanchadan qancha urushdan kelayotgan bolalar, asr bolalarini olib kelib o'zbeklar uydan joy beryapti. Kel deb 10 talab, 15 talab boqishgan. To'g'ri. Birontasi aliment beringlar, men 15 ta yetim boqyapman. Qani menga pul beringlar, nonga beringlar, go'shtga beringlar, demadi-ku. Insoniyat dangasa bo'lish kerak emas. Insoniyatni dangasa bo'lmasligi uchun men buni berib qo'ygan. Kallani ishlatish kerak, ozgina mehnat qilish kerak, qo'lni ishlatish kerak. Barvasta yigitlarimiz o'qimishli, toparman bolalar antikvariatda sport zalga pul to'lab, tosh ko'tarishadi, uni ko'tarib. Ha, uyingda yering turibdi, 10 sotuv yering turibdi. Bodring ekib qo'y, pomidor ekib qo'y, bolgarskiy ekib qo'y. Sen nimaga bu bolalarni nima bilan boqasan? Nima bilan mehr beryapsan? Rixsvoy aka, hamma gapingiz boru shundoq menga kelyapti. To'sib turing. Demak, sizda ham shu holatlar qaysi birlardir bordir deydi. Rixsvoy aka, endi o'zingizni shaxsiy hayotingizga o'tmoqchimiz. Mana hozir hamma gap. Qanaqa? Nima aytgansiz? Dehqonchilik bilan shug'ullanib ko'rganmisiz biror marta? Chunki hozir siz gapirarsiz, men siz dehqon deb o'ylayapman. Yo'q, men kinoda ko'rganman.
Kinoda ko'rgansizmi? Xuddi menga o'xshab ko'ryapsizmi? Kino ko'rganman. O'zini ham siri bor dehqonchilikning. Masalan, mashina ekaman, shuncha olaman. Bu tavakkal. Masalan, dehqonchilik ekdingiz-da, oddiy misol salat ekdingiz. Masalatni mashina millionga sotaman deysiz. Lekin yo'q. Demak, dehqonchilik ham tavakkalchilik ekan. Tavakkal. 10 million yo 20 million sotaman deysiz. 1 million sotsangiz, o'shanga ham shukr qilish kerak. Ammo dehqonchilik qilmayman, bo'ldi, mashincha sotdim. Chidagan dehqonchilik qiladi. Uni kasbini sevgan odam dehqonchilik qiladi. Hozir keling, hozir mutaxassisimizga ham berdik, chunki Rixsoy aka bir-ikkita gapingizga qarshi chiqdilar, eshitdim. Nima demoqchilar? Haqiqiy mutaxassis. Aktyorman dedingiz, taniymiz, el taniydi. Aynan o'zim shu sohada qiziqqanimdan, shu yo'nalishda o'qiganman. Yoshligimdan o'sha dehqonchilik bilan o'zimiz tomorqamizda shu uyimiz oldi joyda mehnat qilib kelganman. Hozirgi kunda ham shu ishni qilaman. Boya siz aytib o'tib ketdingiz. Trillionlab pul ajratilyapti, ajratilmayapti degan masalaga e'tiroz bildirdingiz, lekin har bitta mana aytib o'tdilar 2022 yildan boshlab o'sha aholiga suvli ekin yer maydonidan paxta, g'alla yer maydonlarini qisqartirish hisobiga o'sha eng unumdor yerlardan o'sha dehqon xo'jaligi uzoq muddatga, 30 yilga muddatga ijaraga berilmoqda. Oddiygina masalan issiqxona qilaman deydigan bo'lsangiz, boshlang'ich pul mablag'ingiz bo'lmaydigan bo'lsa, hattoki o'sha issiqxonani tashkil etish uchun 33 milliongacha 7 yilga imtiyozli davri 4 yil bilan kreditlar ajratilyapti. Bu narsani hech kim qarz bermaydi ham, lekin davlat tomonidan bu qo'llab-quvvatlanyapti-da. Hozirgi kunda ana oxiriga yetib oladi endi fikrimni. Yo'q, qo'lim ko'tara olmadi. O'sha kreditlar yo'naltirilyapti. Aholi bundan yaxshi foydalanyapti. Hattoki 33 milliongacha edi, 50 milliondan ham ortdi buni miqdori. 100 million 100 millionga qadar berilyapti. Bu aholini mana dehqonchilik bilan opamiz shug'ullangan ekanlar, man eshityapman, xuddi ulardagi vaziyat mani o'zimda ham o'sha dehqonchilik nuqtai nazaridan keladigan bo'lsak ichimdan o'tyapti. Birinchi o'rinda o'sha oddiygina mana ayollar yoki boshqalar ko'pchilik ko'rib turibdi, oddiygina ovqatni tayyorlayotganda mehr bilan, uni ishtaha bilan qiladigan bo'lsangiz, u ovqatni mazasi boshqacha bo'ladi. Xuddi shunaqa dehqonchilikka mehr bilan yondashadigan bo'lsangiz, barakasini beradi. Man opa misol uchun nimaga dehqonga o'xshamaysiz dedik, man uni bilib turibman. Sababi issiqxonada soat 10 da 12 da ishlanmaydi. Ertalabda hech kim turmasdan oldin qorong'ida boshlaydilar ishni, soat 8 gacha ishlarini tugatadi. Chiroyli har bitta ishlarini o'zini muddatida bajarib qo'yadilar. Sababi erta turib, ertadan harakat qilinadi. O'zingiz qilasizmi dehqonchilik? Ha, albatta qilaman. Hozirgi kunda ham qilib boraman. Nima ekasiz? Hozirgi kunda shu opa aytganlaridaqa men Bolgarskiyga ketganman. Shu kunda 12 mingdan 15 minggacha ko'tara narxda o'sha joydan kelib olib ketishadi. Ha, o'zi terib olib ketasiz. Albatta, ma'lumot. Lekin vaqtlaringiz siz ham dehqonchilik bilan shug'ullanasiz. Mana dehqonchilik bizni kichkinalik paytimizdan, men endi uzr so'rayman, juda qattiq hurmat qilamiz. Rahmat avvalan bor. Ikki marta qo'l ko'targanman. Kichkinalik paytimizdan biz dehqonchilik qilamiz. Yerlarim bor, mana o'zimni uzumim ham bor. Mana Parkentdan men o'zim o'sha Toshkentga olib kelinadigan pomidorlarini o'rgangan paytda sizlarga olamiz har yili. Boshqa ekinlar ham, poliz ekinlari ham, sabzavot ekinlarini ham hammasini ekamiz. Men to'g'risini aytaman, shahar tug'ilganman, shaharda o'sganman. Jo, unaqa bilmasligim mumkin, lekin sizga savol bermoqchi edim. Ko'chatlarni ekish masalasi bo'yicha hozir gidroponik usulda sug'orish yoki issiqxonalar bo'lganda bu menimcha yil davomida xohlagan ko'chat ekilyapti, lekin aslida ham shundaymi? Masalan issiqxona bo'lmasami? Ha, siz qanday, qaysi payt qulay hisoblanadi? Siz odamiga savol berdingiz, bilasizmi? Meni bobom tarixchi, o'qituvchi bo'lishlariga qaramasdan ular bog'bonchilik bilan shug'ullanishgan, 40 sotiq yerlari bo'lgan. O'zim ko'rganman, bahor faslida asosan ko'chatlar ekilardi. Biz paytlarda sizga ham bitta savol beramanda, nima uchun masalan ko'chat ekiladi bahorda? Ekiladi deyapman. Gilos ekilsa, u meva bermasa, faqat gullab odam ko'zini yashnatib turadi. Nima uchun meva bermaydi? To'g'risini aytsam, men ham tushunganim yo'q, chunki endi dehqonchilikdan sal uzoqroqman, bilmayman. Qaysi sabzavot bermagan bo'lsa, uni yo'li boshqa. Umuman dorilanmaydi. Bilmasam, men uchun chesnokdan bor bilan. Sabzi ekan va yana bir narsa ijtimoiy tarmoqda tarqalib ketdi, yaqinda ko'rdim. Pomidorni erkagini va ayolini ajratishni o'rganib oldim. Ha. Qanday qilib deysiz? Qanday qilib? Erkagida orqasidagi bargi 5 dona bo'lar ekan, ayolda 6 dona bo'lar ekan. O'shanda ham qarang, pomidorni ayoli shirin bo'lar ekan. O'shanda ham ayoli ustun ekan, bo'lar ekan. Keling, hozir mana shu savollarga aniq va to'g'ri javob beradigan bizning mehmonimiz bor. Rasmiy biz har xil blogerlar haqida eshitganmiz, lekin bugun ko'rsatuvimda men birinchi marta agrobloger haqida eshitdim va ularni studiyamizga taklif etamiz. Ixtiyor Niyozov, marhamat. Ixtiyor, baraka toping, keling. Men ushlab turing,
O'zi to'xtang, men sizga farqini yo'q, shoshmang endi. Ro'zg'or butun bo'yotgan paytdan kenangiz ko'rib turibdi. Yo'q, men ajratib beraman sizga ayoli bilan erkagini. Uni postdan olib, ikkita dona ajratib beraman o'zim, o'zingiz hal qilib berasiz. Erkak, ixtiyor qush kelibsiz, assalomu alaykum. Qayerdan bildingiz uyda pomidor tugagan? Rahmat sizga. Sezdim-da. Sezdingiz. Mana to'xtang endi, bitta bering. Endi bir meni ham mana peshonamga quyosh yarqirab tushib qoldi. Shoshmay turing endi. Chap tomondagi ayol bo'lsa kerak, ayol. Uzoqdan bandiga qarab ajratib beraman dedim. Yana bitta sanashimiz kerak. 1 2 3 4 5. Mana bu pomidor erkak, haqiqiy mujik. Qani bu qanchasida ekan bandi? 1 2 3 4 6 ta. Mana bu ayol pomidor. U sizga. Ha. Mayli. Pomidor xon va pomidor jo'a. Mana bunda qo'yib turaman. Lekin men bu qo'shilmayman. Olib qo'yish yo'q. Nimaga qo'shilmaysiz? Ayol pomidor shirin bo'lar ekan. Yo'q, qarang. Bu beshtalikmi-ki qaramadim. Har qanday sabzavotda bor, baqlajonda ham bor kerak bo'lsa, bulg'or ham bor. Demak, unda ham erkak ayoli bor. Agar bu tariqa ajratadigan bo'lsak, bu noto'g'ri bo'ladi. Hech qachon bu pomidor mazali, bunisi bemaza bo'lib qolmaydi. Hozir mana tatib ko'radi aytildi. Tatib ko'rishni aytdim. Men ishongan edim bunga. Hozir shuncha ishonchim. Bu faqat o'sha kontent qilish uchun, promotor yig'ish uchun video olayotgan ayrim bir qo'shtinoq ichidagi blogerlarni o'ylab topgan gap. Hech qanaqasiga bir tub daraxtda o'sib turgan, bitta shoxda o'sib turgan qanaqasiga farq qilishi mumkin? Bu umuman noto'g'ri. Bitta shoxdagi meva har xil bo'lishi mumkin. Biriga quyosh tushayotgan bo'lsa, biriga tushmagan bo'lsa, havo aylanishi bilan bog'liq. Shunaqa holatlarda farq qilishi mumkin. Nechta bandligini yeyapsiz? 5 ta. 5 talik. Lekin mazasi zo'r ekan, menimcha unga qaramasa kerak. Sizlar uchun ham yedim endi, rozi bo'lasizlar. Juda ham shirin. O'tirib sulagingiz qiziq. Bunaqasiga kelishmadi-ku. Mana oling, oling. Yetishmayapti. Sen Toshkentda oldimi siz ham og'riramiz. Oling, oling, osh bo'lsin. Pomidorni o'zlari yetishtiribdilar. Va nima uchun aynan pushti pomidor? Bilaman, bu pomidor juda ham nima deydi? Xaridorgir va qizil pomidorga nisbatan nimagadir qimmat. Chunki men shu pomidorni yaxshi ko'raman va ko'p foydalanaman. O'zingiz savolga javob berdingiz. Juda ham xaridorga. Shunaqami o'zi? Ham bu qattiqroq, ya'ni eksportbop, saqlash, tashish jarayonlarida chidamli. Saqlash muddati ham uzoqroq bo'ladi. Shu sababdan ham bu pomidorga talab juda ham kuchli bo'ladi. Qattiq bo'ladi, suv oqib ketmaydi. Supermarketdan olasizmi, bozordan olasizmi, xaltaga solganingizdan keyin uyga borguncha suv oqib, yumshab ketish holatlari bo'lmaydi. Bir hosil yiqqaningizda necha tonnalab yig'asiz? Endi bu sotiga, maydoniga bog'liq. Bir tub pomidordan 2 kilo, 3 kilogrammgacha hosil olamiz. Masalan, 5 sotuv yerga necha tub eksa bo'ladi? 3tasi 80 dan 100 gacha. Yoqdimi, Rixsibay aka? Shirin ekanmi? Oling, oling, yana bir tonni ko'rsatib beraman. Zo'r ekan, gap yo'q. Endi Ixtiyor aka, hozir bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, siz hattoki ananas yetishtirishga ham kirishib ketibsiz-a? Yo'q, ananas o'sadi bizda. Endi tajriba qilib ko'rdik. Bizni ko'rib bajarayotganlar ananas ekkanlardik 2 metrgacha o'sdi. Hali meva tugdi. Ha, endi o'z eng baland o'shancha bo'ladi. O'zi hali meva solish jarayoniga yetib kelgani yo'q. Balki bizni hali yaqin qulash sharoitlarimizga mos kelmayotgan. Yo'q, yo'q. Yo'q, endi qarang. Yo'q, umumiy bargi bilan ko'tarilganda, bargi bilan ko'tarilganda bu yomachaga ochiladi-da u. Bu unaqa baland bo'lmaydi. Butaga o'xshab o'sadigan o'simlik. Yomachaga yerdan o'sadi. Bilasizmi, savollarimiz juda ham ko'p-da. Mana hozir Qunduzxon juda ham menga qiziq savol berdilar. Gulos nimaga gullaydi-da, meva tugmaydi? Aynan chaynalish bilan bog'liq. Juda katta foizlarda. Chunki juda ham ko'p guloslarimiz, ayniqsa xo'raki guloslarimiz, eksport guloslarimiz o'zini o'zi chaynatish qobiliyatiga ega emas. Dorlamasa ham yaxshi o'sadigan sabzavot. Sabzimi rostdan ham to'g'ri javob berdimmi? Bugungi kunda sarimsoq, piyoz ham deganlar bo'ldi. Bugungi kunda deyarli barcha mahsulotlarimiz deyarli dorilanyapti. Chunki busiz iloji yo'q. Eshityapmiz, 1 yilda 4 martadan hosil olishyapti. Yerdagi azot va gumus miqdori pasayib ketgan, agronomimiz ham bilishadi. Agar dori deganda mineral o'g'itlarni nazarda tutayotgan bo'lsalaring, busiz hozir iloji yo'q. Ha, endi qarang, mana siz ijtimoiy tarmoqlardan bog'dorchilik sirlari haqida boshqalarni voqif qilib borasiz-da, blog yuritasiz, to'g'rimi? Qiziquvchilar ko'pmi yurtdoshlarimiz orasida? Albatta, qiziquvchilar ko'p. Masalan, siz to'xting, sizni charchatib qo'ymadikmi? Divan yuqoriga, mehmon yuqoriga qo'yishadi. Endi ana qutluq uyga quruq kema deb o'zingiz chalg'itib qo'ydingiz. Sizga o'tirib manza qilib javob bering. O'zingizni bilan hozir ko'ryapsiz. Sizdan sherobni solishtiramiz. Haqiqiy dehqonligingizni ko'rsating. Keyin baho berasiz. Yemay turing, hozir bahosini berasiz oldi. Mana Ixtiyor aka, savolim yana bir bor takrorlayman. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda ham bog'dorchilik sirlari haqida boshqalarni xabardor qilib borasiz. Instagramda ham obunachilaringiz rosa ko'p. Nechta sir bo'lmasa? Hozir 318 ming. 318 mingta. San'atkorlarkidan ham ko'p ekan-da. Nahotki yurtimizda bog'dorchilikka shuncha odam qiziqyapti. Albatta. Bular giflarsiz o'zi oshganmi?
profilimiz hech qanday giflarda qatnashmagan, hech qanaqa reklama, hech qanday target, hech narsa yoqilmagan. Demak, shuncha odam o'zi qiziqib sizga a'zo bo'lgan. 12 tadan ortiq videomiz bugungi kunda 1 milliondan ortiq ko'rilgan. Har donasi 10 milliondan 1 milliondan ortiq ko'riladi. Umumiy ko'rishlar soni hozir 100 millionga yaqinlashib qolgan. Bularni o'zim obunachiyamman, kuzatib ham boraman. Foydalanganmisiz bularni maslahatlardan? Yo'q, foydalanaman, chunki men o'zimni yerlarim bor, o'zimni men ham dehqonchilik bilan shug'ullanaman. Menga baribir ko'proq o'rganishimiz kerak. Dehqonchilikni qiladigan odam ko'proq tajribalarni o'rganish kerak. Xo'p, siz endi mana dunyoni aylangan, kezgan odamsiz, lekin masalan bugun mehmonimiz Ixtiyordan so'raymiz. Ixtiyor, sizni tajribangiz, ulashayotgan mana shu maslahatlaringiz dunyo tajribasiga asoslanganmi? O'zingizni masalan yo'nalishingiz bo'yicha aynan siz agrotexnik deydimi, agroinjener deydimi, nima deydi? Mana shunday mutaxassisligingiz bormi? Negaki, qarang, hattoki deputatlarimiz ham sizni maslahatingizga quloq solishayotgan ekan. Albatta. Endi bitta narsa bor. Chet elda o'sha aytayotganimizdek o'zlarining agrotexnik tajribalari yoki boshqa ishlanmalari bizni mahalliy iqlim tuproq sharoitlarimizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Shuning uchun ham imkon qadar o'sha o'zimizni Markaziy Osiyoni iqlim tuproq sharoitlariga moslangan tajribalarni qilsak, shunga moslangan ekinlarni eksak shunda xato bo'lmaydi. Mutaxassislarimiz aytishdi, kerak bo'lsa mahalliylashtirish degan narsalar bor. Har bitta navdob kelganimizdan keyin o'sha viloyatlar bo'yicha mahalliylashtirishimiz kerak. Kerak bo'lsa faqat viloyat emas, bu tumanda bo'layotgan mahsulotni keyingi tumanda yetishtirib bo'lmaydi. Shunaqa holat bo'ladi. Deylik, mana bular aytdi, Xorazm bilan Jizzax qovun, Qashqadaryoda Ko'kdala tumani tarvuzi bilan mashhur. Bizda vodiyda Oltariqda bilasizlar, bodring turp bilan juda ham mashhur. Bodring turp. Ha, bular o'sha rayonlashtirilgan. Mana shunday qilib moslashtirilsa, masalan, uzumchilik klasterlari ham aynan o'sha uzumi yuqori bo'lgan rayonlarga tashkillanyapti. Parkentga, Oltariqqa, Surxondaryoda Oltinsoyga. Bu juda ham o'zini foydasini beradi. Yana bitta ixtirochimiz bor, bu juda ham qiziq bo'lsa kerak ular bilan suhbatni olib borish. Agro soha bo'yicha deng. Ha, aynan shu soha bo'yicha Humoyun Xudoyberdiyevni studiyamizga taklif etamiz. Ular yosh ixtirochilar, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti talabasisizlar. Marhamat, studiyamizga taklif etamiz. Marhamat. Bu yerda menimcha katta bir ekin maydonini maketi qilib qilingan, lekin tushunmayotgani bu ko'k chiroqlar nega galma-galdan yonyapti? Biz bu yerda suvni harakatini chiroqchalar bilan ko'rsatib berganmiz. Ha, demak, chiroq yonib sug'orilyapti degani. Suvni shunday chiroq bilan ko'rsatib berganmiz. Bevosita shuni to'xtaladigan bo'lsam, hozirda zamonaviy texnologiyalar rivojlangan, to'g'ri aytdilar. Zamonaviy texnologiyalarni rivojlantirishi bevosita daromadni oshirishiga juda katta hissa qo'shadi. Va biz Milliy tadqiqot universitetida juda katta shunga o'xshash tadqiqotlar boramiz. Shu bu yerda loyihamiz nima? Asosan hozirda biz tomchilatish sug'orish tizimidan ko'p foydalanamiz. Biz bu yerda biz diskret sug'orish tizimini avtomatlashtirganmiz. Bitta ma'lumotlar bazamiz bor. Biz shu ma'lumotlar bazamizga tizimlashtirganmiz real vaqtda suvning holatini, havo haroratini va tuproq namligini nazoratga boramiz. Buni mana shu menimcha bu datchik sensor bo'lsa kerak. Tuproq namligini o'lchaydigan sensor emas. A, demak, bu tuproqqa qadalish kerak bo'ladi, to'g'rimi? Tuproqda qadalgan bo'ladi. Aha. Va bu dalamizni oxiriga yetib borganda bu o'chadi. 100% namlikka ega bo'lsa, mana bu yerda xabar beradi. U displey orqali 100% ga ega bo'lsa, bu o'chadi. Biz ma'lumotlar bazamiz, saytimiz yaratilgan. Saytga borib tushadi va bu ma'lumotlarni biz nazoratga boramiz. Humoyun, bir savol bermoqchiman. Bu yerda bu tarmoq orqali tuzilgandi, tortilgan. Lekin buni biz yer ustimi yo yer osti o'tkaziladimi bu tarmoq? Nega deganda, masalan, yer ishlov berilgan paytda har gal uni, demak, o'g'irish, ya'ni yer chopish deyiladi. Mana chopish jarayonida uzib yuborilmaydimi? Bu simli va simsiz tizimda qilinadimi? Tuproq namligini o'lchaydigan sensorlarimiz simsiz bo'ladi. U shudgor qilinganiga umuman xalaqit bermaydi. Biz o'rganib chiqqanmiz. Chunki bu sensorlarimiz o'rnatilib, keyinchalik shudgor qilingan paytda yana olib qo'yiladi. Bizning ma'lumotlar bazamiz esa daladan tashqarida joylashtirilgan bo'ladi. U hech qanday shudgor qilishimizga yoki sug'orish tizimimizga umuman xalaqit qilmaydi. Unda Humoyunjon, chekka-chekka qishloqlarda bizni hozir ko'rib turganlar, shu bog'dorchilik bilan, dehqonchilik bilan shug'ullanadiganlar ham siz aytgan dasturni qo'llay olishlari mumkinmi? Ha, bu biz juda oson. Chunki bu hammasi ma'lumotlashtirilgan bo'ladi. Bevosita siz bilan ham hamkorlikda ishlasak bo'ladi. Chunki bu sizning ishingizni yengil qiladi va ishingizni yanada rivojlantirish uchun juda katta asqotadi. Yaxshi, bu 1 gektar yerga qancha mablag' ketadi? $1000 ketadi. 5 ta sensor o'rnatiladi. 1 gektarga. Ha. Menimcha, agar 5 sotuvdan agar 10 tonna pomidor olish narxi bilan solishtirsa juda arzon ekan.
qayerlarda hozir qo'llanilyapti eksperiment sifatida? Sizning tizimingizmi bu? Bu tizim diskret sug'urta tizimi bor dunyoda, lekin u hech avtomatlashtirilmagan. Biz bu tizimni avtomatlashtirganmiz. Unga yana qo'shimchalar kiritdim. Men aytganim, kasallikni ham aniqlab beradi. Shu tizimlarni qo'shimcha kiritgan holatda bu tizim yangi innovatsion loyiha yoshlar tomonidan, jamoamiz tomonidan ishlab chiqarganmiz. Qayerda hozir bir sinama sifatida, eksperiment sifatida qaysi maydonlarda qo'yildi, bormi? Bu hali o'rnatilmadi, lekin universitetimizning o'zi, ya'ni tadqiqotlar bilan shug'ullanadigan maydonda sinab ko'rganmiz. Natijalar yaxshi. Albatta, demak, o'ylaymizki, bu yerda yana bir narsaga tushunib yetdimki, yerning namligini o'lchash bilan biz, demak, yetarlicha suv berish va suvni kerak bo'lsa tejash, ya'ni oldin biz bilardik, dehqonchilikda yana bir yomon talofat u ham bo'lsa, mevani yoki o'sha o'simlikni ildizi chirib ketish, ya'ni ko'proq sug'orib yuborsangiz, ildiz chirib ketadi. Aynan mana shu chirib ketish holatlarini oldini olishga va sarf xarajatni kamayishiga ham menimcha xizmat qiladi. Eng katta muammolardan birini mana shu ixtiroingiz bilan eng katta muammolardan birini balki oldini olarsizlar agar bu narsa juda ko'pchilikda ishlatilsa, ya'ni suv resurslarini tejash. Rahmat Humayunjon, siz mana shu markazdan joy egallashingiz mumkin. Malina yetishtirar ekansiz-a siz? Ha, malina qulupni yetishtiramiz. Mana shu Zangiotada. Biz eksport ham qilamiz, eksport bo'yicha ham ishlaymiz. Bizlarda 12 sotik tomorqa bor. Asosan aholi tomorqalaridan yig'ib olib turib. Unday bo'lsa kerak, umumiy savol bermoqchiman sizga. Bugungi kunda aynan tomorqa egalari yoki o'sha xo'jaliklar, tomorqa xo'jaliklar deydigan bo'lsak, xo'jaliklarga yaratilayotgan shart-sharoitlar va bugungi kunda aynan hosildorlikni oshirish bo'yicha qilinayotgan ishlar haqida to'xtalib bering ozgina. Bizlarda asosan o'sha tomchilab sug'orish bor. Masalan, ekiladigan tur mahsulotga qarab turib, suvni hamma mahallada bir xil emas suv. O'sha mahallaga nima qo'yilganda ariqdan sug'oriladigan teplitsalar bor. Bunaqa endi buni hozir men ko'rib turishim bu narsani. Qiziqdingizmi shu narsaga? Endi qiziqdim, baribir ko'rsangiz, biron joyda bular namuna yaratsa, o'shani borib ko'rsa, uni hammaga tatbiq etsa bo'ladi. To'g'ri. Bir mahalla bir mahsulot ixtisoslashuvi deyapti. U juda ham to'g'ri fikr bo'ldi. Mana shu akamiz aytgani, endi bizlar eksport qilib, nima import qilgan vaqtimizda bilganimiz, hozir mana shu masalan O'rtaol mahallasi Zangiota misolida olsak, O'rtaol mahallasidan Bolgarskiy yetishtiradi. To'g'ri, bularda ko'pincha asosan bitta mahallada aniq bitta ikkita fura bir terimda chiqadi. Ili undan nariyog'iga boshqa yangi yo'lga o'tsangiz, yangi yo'lda bir mahallasida masalan bir yarim nima chiqib qoladi-da, Bolgarskiy yopsam yarim mashina pomidor chiqadi. Kuniga. Ili o'sha bitta mahalla ixtisoslashmaganligidan. Ha, tushunaman. Ixtisoslashib o'sha mahallaning o'zidan polni birdan bitta joyda terilib, bitta joyda eksportga yo'naltirilsa, ili kasallik ham chiqmaydi. Boya aytgandek, bitta joydan ko'chat yetishtirilib, bitta joyda shunaqa bo'lish kerak. O'sha mahallaning o'zida faqat Bolgariyski, o'sha mahallaning o'zida sabzi, o'sha mahallaning o'zida sarimsoq nima qilsa, ser daromad doim shu daromadli bo'ladi. Ili mahsulot eksportga borganda u yoqdan kasallik chiqib boshqa qilib o'zimizga qaytmaydi. Psixologimizga savol bermoqchiman. Mana ko'pchilikda zamon o'zgardi deyishadi. Agar rostmana oladigan bo'lsak, o'sha quyosh, o'sha oy, o'sha kun, o'sha tun, ya'ni odamning qo'li ham ikkita oyog'i, ikkita hech qaysi to'rtta bo'lgani yo'q. Ya'ni hech narsa o'zgarmadi. Mana shu zamon o'zgardi degan. Bu bizning dangasaligimizning bahonasimi yoki bugun haqiqatan ham insonlarning yerga bo'lgan munosabati, insonlarning mehnatga bo'lgan munosabati o'zgarib ketyapti. Men Ozod opadan o'zim energiya oldim. O'zim ham xuddi shu sohada psixolog bo'lsam ham, menda ham tomorqa bor, ham tikuvchiman. Aslida ayol energiyada bo'lishi uchun qaysir manikurga yoki bir qaysir anaqada qatnashish shart emas. Aslida mana bitida mehr, sevgisi bo'lsa, uni har yerda rivojlantirib o'stira oladi. Albatta, juda ham to'g'ri aytdingiz. Bugun hech narsa o'zgargani yo'q. Faqatgina insonlarda qancha qulay sharoitlar ular uchun yaratilgan sari dangasalik va boqimandlik kayfiyati o'sha borayotgani bo'lyapti. Albatta, biz o'ylaymizki, bugun ko'rsatuvimizdan har bir inson o'ziga yarasha motivatsiya oldi. Sababi 5 nafar qizni uyli joyli qilish deya bugun ko'rsatuvimizni boshladik. Albatta, bu ham bejiz emas. Har bir ishni natijani oldida mehnat yotar ekan va mashaqqatli mehnat albatta o'z samarasini berar ekan. Eng asosiysi esa mana shu bugungi kun qahramonlarimiz o'zlarini tomorqalari orqali mana shunday baxtga erishgan yurtdoshlarimizdan. Milliy va xalqaro mutaxassislarning e'tirofiga qaraganda O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirishda juda ham ulkan salohiyatga ega ekan va ushbu mahsulotlarni yetishtirish orqali o'zini daromadini oshiradi. Ya'ni tomorqachilikni rivojlantirish orqali har bir inson oilaviy daromadini, oilaviy sharoitini yaxshilaydi, o'zini daromadini
oshiradi va eksport qilish orqali valyutalarni, ya'ni xorijiy valyutalarni jalb etadi. Bu esa yurtimizdagi iqtisodiy ahvolni ham yanada yaxshilanishiga o'zining hissasini qo'shdi demakdir. Albatta, bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etgan mehmonlarimiz so'zlarimizni yaqqol isboti bo'lishdi. Albatta, tashrif buyurgan barcha ekspertlarimizga, mehmonlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Azizlar, bugun ko'rsatuvimiz orqali sizga ham qandaydir bir yo'l-yo'riq, motivatsiya yoki bu hayotda yashashdan maqsad kabi mana shunday ulug'vor niyatlarni berdik deya umiddamiz va mehnat faqat insonni yuksaklikka olib chiqishini yana bir bor isbotlashga harakat qildik. Birozdan so'ng zamon informatsion dasturi e'tiboringizga havola etiladi, o'tkazib yubormang. Biz esa siz bilan vaqtinchalik xayrlashamiz. Salomat bo'ling. Xayr.